Bugün bizning mehmonimiz mashhur san'atkor. O'z davlatimizda va boshqa davlatlarda millionlab odamlarning ko'lidan joy olgan mashhur san'atkorimiz Umarjon Rahmatov. Va albatta bugun bizning mashhur san'atkorimiz bizning mehmonimiz Shavkat Jumayev. Assalomu alaykum. Va alaykum salom, Mekan Media. Rahmat, taklifingizdan rahmat. Bize taklif qilganingizdan minnatdormiz. Xullas, Mekan Show ko'rsatuvining ashaddiy muxlislariga ham salom. Mening shaxsan o'zimning muxlislarimga ham salom. Hammalariga minnatdorman, rahmat. Umid aka, qalay? Ahvollar yaxshimi? Kayfiyatlar? Rahmat, xudoga shukr. Kayfiyatlar ham a'lo darajada. Hammasi zo'r. O'zingiz haqida bir gapirib bersangiz, qachon, qayerda tavallud topgansiz? Men Tojikiston davlatining Jilikul nohiyasidan 1994-yilda tavallud topganman. Men Jilikul nohiyasida 99-yil 14-mart tavallud topganman. Nima va kim sababchi bo'ldi? Men san'atkor bo'lishimning sababi shundaki, shu san'atkor bo'lish, bunday aytganda nimamda ham yo'q edi, qalamda ham yo'q edi, san'atkor bo'laman deb o'ylaganim ham yo'q edim. Xullas, men akam, otam bor, hammasi muzikant bo'lgan. Ana bir kun bunday hodisa bo'ldiki, birinchidan orzu havasim bo'lgan. Men faqat nimaga Mahmud Xudoynazarov Jilikul rayonidan. Shu bilan akam, beshim, ikkovi repetitsiya qilardilar. Keyin men borib tomosha qilib o'tirardim. Keyin bir kun, har kuni endi bunday aytganda, repetitsiyaga borardim. Tomoshaga bunday nima yo'q, ashula aytaman, unaqa fikrim yo'q edi. Shunday tomosha qilgan borardim. Keyin bir payt shu Mahmud akam repetitsiya qildilar. Keyin endi o'rtada dam oladilar-ku. Dam oldilar, perkur qildilar. Shu payt Mahmud aka aytdiki, qaysa shulan bilasan. Shu payt endi nechinchi yilligini bilmayman, 9-10 sinf edim-da. Mana shu payt nima bo'lib qoldi? Aytdiki, shu Chorniy glaza repetitsiya qilib o'tirgan edilar. Shunda, aytdiki, shuni bilasanmi? Men aytdim, hay bilaman. Eshitib repetitsiyaga qatnashgan, tomoshaga qatnashar edimda. Keyin aytdiki, shu ashular qaysi ashulani bilasan, Chorniy glazami dedi. Shu men aytdim, Chorniy glazami bilaman. Shunday akamcha aytdi, men Chorniy glazami aytdim. Shu payt men nota tomon biron narsaga tushunmagich edim, lekin shunda men notani ushlab aytgan ekanman, Chorniy glazani ritmdan chiqmasdan, taktdan chiqmasdan aytgan ekanman. Shunda Mahmud aka bunday aytdi, uka deydi, shunda ritmga ham tushib turibsan, notaga ham tushib turibsan, shu o'rgansang bo'lmaydimi deydi. Keyin bilmasam deysan, shundan men repetitsiyaga taklif qildilar. Har kuni repetitsiyaga borardim, to 11 sinfgacha repetitsiya qilganman akamlar bilan, shu Mahmud akalar bilan repetitsiya qilganman va shunday bo'lib meni nimam oshib boshladi, artistlikka bo'lgan havasim oshib boshladi. Shu qo'shiq urgandim, yo'q qildim, osta-osta shu san'atkorlikka qadam bosib boshladik, xullas aytganda.
Ana şundan keyin 11-sinf va 2012-yil to'yga chiqib boshladim. Shu bilan ostosda shu to'yga polni chiqib ketdik-da. 2013-da nima o'zim polni xot addelni qildim Mahmud aka bilan 11-sinf 2012 bo'lsa 2013 2 yil birga yurdik. Biz polni bo'y yurardik. Maqsad shu Mahmud aka dars bergan akam bilan ikkov dars bergan. Şunday tuyga yordik 2013 yılga gelip meni uzun sen adlarını bulsan bola dedi şu tayorlar polni maksat tuy ketir davra sisteması kim aşula şu uç tamonlarda uğurgatkanlar tuyla nama kılış gerek kay sistem olup ketiş gerek davran kanda uçlaş gerek şunu hamasını uğurgatkanlar 2013 yılga gelip men adlarını bulgan bana ana 2014 yılga gelip klip kıldım. Şunday ostosda polni hozir xudoga shukr shu kunga yetdik. Shu muxlislarning boriga shukr, shu muxlislar orqali xudoga ming marta shukr shu kunga yetdik. Shunday bo'lib san'atkor bo'lib ketdim. Ha, demak, san'at sohasiga kirishingizga Mahmud Xudoynazarov sababchi bo'lgan, to'g'rimi? Ha, albatta, shu Mahmud Xudoynazarov ustozim bo'ladi. Va to'yga chiqishimning ham sababi shu odam bo'ladi. Ustoz masalasiga kelsak, bu yagona ustoz menga dadam bo'ladi. Shuning ham hamma joyda mening hamma xatoliklarimni aytib berib, meni hamisha qo'llab-quvvatlagan. Ana endi qo'shiq masalasida esa men avval to'pni elga samola tushadi, o'xshab pishib bilan deb qo'shiq qo'yaman. Sadar men shuni qo'shiqlarini eshitib, shuni qo'shiqday qilib aytib, shu qo'shiqni aytdim. Qanaqa odamlarni va nimani yoqtirmaysiz? Men birovni pastga urish niyatim yo'q. Noto'g'ri tushunmanglar. Ana nomard gapida turmaydigan insonlarni yoqtirmayman. Xullas bunda aytganimizda erkak bo'lib dunyoga keldikmi? Erkak bo'lib ketaylik degan ma'noda aytganman bu gaplarimni. To'g'ri, fikringizga qo'shilaman. Menga zarar bermasa bo'ladi. Va nimani yoqtirmaysiz? Men birovdan pul olib qaytarib berishni yoqtirmayman. Buni kim yoqtiradi o'zi? Hazil bu. Albatta hazil bu. Tanqidni qanday qabul qilasiz? Men tanqidni to'g'ri qabul qilaman. Ana bu nima deysan buncha odamlarga birontasiga biron narsa deyman bo'lmaydi deyishga haqimiz ham yo'q. Ana bunda aytganda biz ustimizdan yomon ham gapiriladi, yaxshi ham gapiriladi. Yomoniga xafa bo'lgandamiz, yaxshisiga xursandmiz. Shunday qabul qilaman, to'g'ri qabul qilaman xullas. Aytadilar-ku meva daraxtga tosh otiladi. Buni o'zingiz ham bilasiz. Shodlik do'stim, tanqidni qanday qabul qilasan? Endi ola aytganlarga mumkin mening qo'shig'im maqbul emas. Unda boshqa san'atkorlar bor. Har kim, har bir san'atkorning o'ziga yarasha muxlisi, o'ziga yarasha qo'shig'i, ijodi bo'ladi. To'g'rimi? Shunday qilib unga meni qo'shig'im yoqmadi shuning uchun o'zimning sevgiga ishonasizmi? Sizning tasavvuringizdagi qiz qanday bo'lishi kerak? Ha, albatta sevgiga ishonaman. Qiz degani o'zi chiroyli bo'ladi. Ana bu xislat deganingizday, men shu menga vafodor bo'lsa, meni hurmat qilsa, shu o'zi yetarli. Sevgi bu eng yaxshi tuyg'ularning biri. Sevgiga albatta ishonaman. Sevgi deganda har ma'no beradi. Ota-onaga bo'lgan sevgi, vatanga bo'lgan sevgi, yoki do'stlaringga, mana san'atga bo'lgan sevgi bo'ladi-da. Ana qiz masalasiga kelsak. Qiz bu yoki chiroyli yoki ota-onasi bo'y unda emas, shu ko'ngli toza, shuni yaxshi ko'rsa bo'ladi.
sizga karantin foydani bo'ladimi yoki zarar beradimi? Karantin. Karantin bu bir menga emas. Hammaga zararli. Davlatlarga. Hamma davlatlarga. Karantin menga bunda aytganda foydani bo'ldi. Davramızın video operatörleri bütün Tojikiston xalqi uchun barcha to'y tomoshalarda o'zining sevimli xizmati bilan, o'zining studiyasi bilan xizmat qilib kelayotgan Mekan bugun eng sevimli studiya Mekan mediasi hamda Kamoljon sizlarning xizmatingizda. Ana yangi qo'shiqlar tayyorlayapmiz xudoga shukr muxlislar uchun. Endi nasib bo'lsa shu karantinda tayyorlagan qo'shiqlarimizni inshaalloh shu yaqin kunlarda shu qancha vaqtda chiqishini bilmayman, shu yaqin kunlarda taqdim etamiz nasib bo'lsa muxlislarga. Albatta shu bitta qo'shig'imda, mana boshlandi birinchi qo'shig'imda shu Mekan Show Mekan Media kanalida chiqaramiz nasib bo'lsa. Yangi premyerani Umet Rahmetovdan Mekan Media kanalida kutib qolinglar. Hayotingizdagi eng kuchli taassurot qoldirgan qaysi to'y edi? Hayotimda eng taassurot qoldirgan to'y birinchi to'yim. Birinchi to'yga borganimda to'yimiz zo'r o'tdi, yaxshi bo'ldi. Ham to'yga chiqqanimizga shuncha xursand bo'ldim. Xullas men birinchi ta'sirli qolgan to'yim bundan aytganda o'g'li to'yga chiqqanimam yo'q edim. Repetitsiyada edim. Faqat repetitsiya qilib yurardik. Bir kitobonlar to'y olib qo'yadi. Mana bundan aytganda repetitsiya qilib yuribmiz. Polni to'y o'tkazishga nimamiz yo'q, tayyorgarlik yo'q edi. Xullas to'y olib qo'yganlar sezon. Mana bular keldi. Repetitsiya ko'radigan administrator to'y qilib qo'ygan dedi, shu 2 kundan keyin dedi. Shunga nima qilamiz? Men uni shokka tushdim, o'sha to'yda eshitgandan da. Qo'rqib qoldim, qanday o'tkazaman dedim. Men bir repetitsiya qilib ko'rgan bo'lar. Keyin shunday repetitsiya qildik. Ana to'y kim keldi. To'yga ketyapmiz, o'ylab ko'ryapman, shu xudoni nima tildan tushirganmi yo'q. Xudoyjon shu to'yni yaxshi o'tkazaylik. Nima qilib ketyapmiz, to'yga bordik. Даже bizning turkmen to'yda yurganmiz, masalan turkmen to'y yo o'zbeklarga chiqqanmiz yo'q edi. Xullas davraga chiqdim. Xudoyjon yaxshi o'tkazay, hamma men to'g'ri qabul qilsin deb chiqdim Ozodbekning. Kim meni deb yig'ladigan qo'shig'im o'z dedi. Yangi chiqqan uchun repetitsiya qilgan dedi. Xullas shu boshladim. Shundan muzikani chertdi, aytib boshladim. Normalni ketib turibdi, bir kuplada aytdim, ikkinchi kupladiga shunday aytdim. Endi qo'rqib davraga qaraganim yo'q. Shunday davraga qarasam, 2-3 onaxonlar o'tirgan edi. Qarasam yig'lab o'tiribdi. Men shokda manku shularni ko'rdim. Men o'yladimki, shularga men qo'shig'im yo'q gapdi. Shu bir ta'sirot qoldiryaptiki, shular masalan ko'ngliga yo'qdan uni yig'lab o'tiribdi, shu dam olib o'tiribdi bunday aytganda. Shundan keyin уже shokka tushgan odam qanday? Ularni ko'rdim, hamma narsa esimdan chiqib ketdi. Takbutda men necha bir to'ylar o'tkazib yurganday o'zimni his qildim. Shundan keyin qo'rqqanim yo'q. Shunday shu to'yda chotga o'tkazdim. Ana otam shu to'y egalari ham davolin. Ana otamdan duolarni olib aytganingizda pulni ham olib, hammasini olib qaytdi. Birinchi to'yim ular uyali rayonida edi. Shunda o'tkazib qaytdik. Biz o'zim biz birinchi to'yga chiqqanim edi. Ana shunday bo'lgandimiz.
Siz hayotda nimadan zavqlanib yashaysiz? Va nimaga nafrat qilib qaraysiz? Men hayotda shunday zavqlanib yashayman, ota-onam oldimda. Ikkinchidan ham yashayman bir fikr aytsam, shuni qo'llab-quvvatlayman. Nafrat bilan esa men hech narsaga nafrat bilan qaramayman. Shodlik Jumayev, uylanganmisiz? Yo'q. Nimaga? San'at ishi bilan qidiruvda. Nasib bo'lsa to'y qilsa, bolalaringiz bo'lsa, siz kabi san'atkor bo'lishni xohlardingizmi? Nasib bo'lsa bolalarim bo'lsa, hay bu endi yaratganning ishi. Agar o'zining xohishi bo'lsa, talanti bo'lsa, men qarshi emasman. Endi o'zi nima deb fikrlasa, shu fikrga bog'liq. Endi mumkin o'z san'atkor bo'lishini xohlaydi yoki xohlamaydi. Boshqa narsani xohlaydi mumkin. Shunga qarab. O'zingiz yaratgan qo'shig'ingiz bormi? Ha, bor albatta. Ha, albatta bor. Mana masalan, sevmeni, Surayyo, Mayram, Gulnoza, Oygul, Alanga, yana boshqa-boshqa qo'shiqlarimiz bor. Shu qo'shiqlardan qaysi birini sevib kuylaysiz? Surayyo degan qo'shig'imni sevib kuylayman. Mana yana bir qo'shig'imizni ijod qilyapmiz. Shu qo'shiqni ham chin ko'ngildan sevib kuylab, nasib bo'lsa, yangilik bo'ladi. O'zingizni qaysi xislatingizni yoqtirmaysiz? Men shu o'zimni yoqtirmaydigan xislatim tez xafa bo'laman va tez ishonaman. O'zimdagi xislat bu hamma xislatlardan yaxshi. Yagona xislatim bor, bu shu o'zimda kamchilik bo'lsa, shu o'zimni kamchilik qidiraveraman. Ulgira olmagan ishlaringizga pushaymonmisiz? Hay, ulgira olmagan ishlarimga pushaymon emasman, ammo hay bu sekret. Aytolmayman. Hayotda kimga umrboqiy minnatdorsiz? Ota-onamga. Hayotda avvalo yaratganga, keyin ota-onamga minnatdorman. Hayotingizdagi eng asosiy orzungiz? Hayotimdagi asosiy orzu shu farzandlarimni, ota-onam, shu yaqinlarimni yaxshi kunlarda ko'rish, baxtli qilish shu orzum. Hayotimda yagona orzum san'atkor bo'lish edi. Yetdim orzumga. Siz uchun hayotda eng muhim narsa bu ota-onamning duosi bo'lish. Kimdan qo'rqasiz? Uydagidan. Siz hayotda eng yaxshi kuningiz qanday o'tishini xohlaysiz? Men hayotda shu do'stlar jo'ralarim bilan, yaqinlarim bilan kulib o'ynab o'tishni xohlayman. Sizga bir savol. Masalan, sizlar suvda qayiqda dam olyapsizlar. To'satdan falokat yuz berdi. Qayiqning ichida onangiz, do'stingiz va sevgingiz bor. Va sizni bir insonni qutqarish imkoniyatingiz bor. Va siz shulardan qaysi birini qutqarardingiz? Albatta, onamni qutqarardim. Do'st, sevgi topish mumkin, lekin ota-ona topish mumkin emas. Shuning uchun ota-onamni qutqarardim. Sizga bir savol. Siz avtobusda turibsiz. Avtobus keldi. Avtobusga mindingiz. Ichida 3 ta odam bor. Kengi astronomkada bordingiz, 2 kishi tushadi, 1 kishi minadi.
Var kengi astronotik bir barası, üç kişinin. Var ketyapız ketyapız kengi astronotik bir barası, bir kişi dışarı, dört kişinin. Var kengi astronotik bir barası, iki kişi dışarı, iki kişinin. Şimdi sağ ol. Avtobus neçe astronotik bir barası? Neçe astronotik bir barası? 8'de odam oldu. Ben odamı sorama yaptım. Avtobus neçe astronot kadar tutuyor? Neçe astronot kadar? Bilmesem. 4, yok 5 astronot kadar. Evet. Umay Taka. Okay. Oxirda muhlislaringizga tomoshabinlarga bir misra jivoy jonli ijro etsang. Aylonayin sevgan yorim, sening qora ko'zlaringdan. Aylonayin go'zal yorim, shirin shakar so'zlaringdan. Yaqin insonlaringizga va muxlislaringizga bo'lgan tilagingiz? Yaqin insonlarimga hamda muxlislarimga bo'lgan tilagim avval salomatlik, keyin ishlarimda omad, hamesha xursandchilik, keyin shu karantin ham o'tib ketsin. Shu yaqin insonlarimga, muxlislarimga, hammasiga shu yaxshi kunda yurish, uni yaxshi vaqt ishlari bo'lib, shu yaxshilik tilab qolaman. Mana men muxlislarimga ham kattadan katta sog' bo'lsinlar, jonlar sog', ishlari ustun bo'laversin. Rahmat, sog' bo'linglar, hamma omon bo'linglar, rahmat. Sog' bo'ling, akajon. Uylanmagandan uylansin, to'y bo'lsin. Rahmat, janob Umar. Shodlik Jumayev. Kursafımızda rahat konu etkilerimiz için. Rahmet size. Mekan Medya şu şovunuzu çakırganınızda. Hem de etiborlarınızda, olganınızda. Şunca hürmet kılıp çakırganınızda. Rahmet. Hemen şey, fırsatçılıkta, tüy bayramlarda görüşelim. Yaş günler. Mutlu.